Assalomu alaykum, Zabansha. 15-числа Nexia'ni qatoridan boshlaymiz. Arianni iloji boricha ko'proq mashina tushirib, Arianni ketaveramiz yaxshi. Bizani kuzatib borishda davom etinglar. Uzoqlashmanglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Shundan ketamiz, birolar. Ish qator boshlanadi Nexia'dan. Bro, assalomu alaykum. Video olsa bo'ladimi? Так, birinchi mashinamiz Nexia 2 boshlanadi, 2009-yil. Holına göre ko'ramiz. Sonisang bog'i. Assalomu alaykum. Gibrid varianti. Balonlar holati. 19 yil. 19 9 yil 2009 holatini hozir ko'ramiz, so'rab o'tib ketamiz. Usta, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Usta, qancha yurgan bu? 290 ming. 2009, 290 ming. Zang, краска nerda bor? Ishlanganmi? Arka tarafda kreldami? Arka eshikda, passajirda. Nerede turibsiz bunaqa? 5 demak kerak. 45. Abi narsa 37larga to'g'irlasak naqdda. 40 dan 40 dan ziyod bo'lsa berajaksiz. 2009ni. Xo'p, sal qimmatroq. Mana bir nomeringizni ayting, aka. Bu bozor bo'lak, aka, nima siz? 93 93 929 929 00 72. Xo'p, aka, savdosi barcha. Keyingi mashina o'tamiz. Video olsa bo'ladimi? Так, video olsa bo'ladi, qarang. Assalomu alaykum. Так, ikkinchi mashinamiz yana Nexia keladi. Avtomobil holati. Bonus variant. Xo'p, aka, xo'p. Bonus variant. Salonni ichi holati borlar qo'yilgan. Ustam, qancha yil bu? 15 donus. Donusmi axir? Ya gibrid variantmi? Lyuks konditsioner, monitorlar qo'yilgan, kamera bor, elda orqa ko'rib turadi. 2015. Ustam, qancha yurgan bu? 230 yurgan, краска? Краска oldinda kirgan. Oldinda kirelinde, boshqa endi Yo'q, boshqa. Освежить etilgan. Oldinda kirelinde краска bor. 235 ta deysizmi пробег ni? 235. Nerede turibsiz buni? 50. 50 galashasiz 50dan. A 40 ga tekizlasak necha bo'ladi naqdda? Necha holat turibsiz? So'radilarmi mashina? Yo'q hali hozir. Hozir keldingiz. Necha holat turibsiz? 45 ga to'g'ri keladimi? 45 ga shtirani to'g'ri kelsa bo'ladi. Xo'p, siz bilan bog'lanish uchun 99 99 505 20. 505 27 20. Xo'p, og'a, savdosi bersin. Keyingi mashina o'tamiz. 2009 keyingi mashinamiz. Salonni ko'ramiz. Usta, assalomu alaykum. Salon. Aldi, orqa salon yomon emas. Yaxshi holatda. Orqa tarafi bagaj. Zanglari nechi buni, usta, 2009 Ishlanganmi yo ishlanmaganmi hali? İşlengen ham bor, ishlanmagan ham bor. Ha, bir qator уже освежить etilgan. Bu keyingi chiqqani. Tamam, bu eksport varianti. Eksport variant. Sonisi bunda bu. Sonisi hisobi gibrid bo'ladi. Gibrid Sonus. 2009 yurgani, og'a. Xo'p, og'a. Assalomu alaykum, O'ristaki G'ayratbek jo'ram bilan. Salom alaykum. Danida odamlar ish odammi? Salomini olib qo'yasizlar, og'alar. Так, oldini ko'ramiz. Yurganida Yurganicha 200 250. 250, 2009 yurgani 250. Так, nerede turibsiz bunaqa? Bunaqa kecha kechagina aytamanmi yo savdolashada yerini aytamanmi? Endi, og'a, ba'zi savdo bo'ladi, bu bozor. Sizga telefon etganda ham siz aytasiz, shunda Arianna gaplashiladi. Men de o'rtadan aytib qo'yaman. Men o'rtada chiqib ketaman-da. 37 so'm. 37 so'mda turibsiz. Savdolashadoni bor. Va, va, va. Shunda где-то bir 32 33 so'mlarda to'g'ri gap bo'ladimi? Telefon qilaversinlar. Xo'p, bog'lanamiz siz bilan. 99 99 424 ben numara 424. Buram numara. Tamam, hazır. Ayman deyman. 99 759 99 759 80. 40 80. Tamam. Okay. Xo'p, og'a, rahmat. Savdongizni bersin. Zaboncha ko'rib gaplashaverasizda, telefon urib, kimga yaxshi. Video olsa bo'ladi, ang? Bosib bering esa. Bir knopkani bosgan. Так. Keyingisi Nexia 1 2006-yil. Nexia 1 2006-yil Donos variant. Salonni ko'ramiz. Bolalar qo'yilgan. Salonni holati. Так. Ko'ramiz. Stanchani yurgan bu? 2006. 370 2006-yil zanglar, udar. Ne udar yo'q, krishadan pastdan zang uchun sepilgan. Krishadan pastdan zang uchlar qachon taraf? O'ng taraf, chap taraf ikkanmi? Hamma. Hammani. Krishadan pastdan. Xo'p. Nima deb turibsiz bunaqa? 35. 35 deb turibsiz. 2006. Qancha dedingiz? 260 ming dedingizmi? 370. 370 ming yurgan. 2006 370 ming yurgan. 35. Ağa 27'ye bitami narxda? 27'ye bermeyeceksiniz. Lekin alıp satar gelse berip berasiz. Daha savdalashsa. Xo'p, ag'a, ko'nglingizdan ayting, so'radigan mashin. Yo'q, hozir yetdik. Nerede turibsiz shunda? Nima deysiz? Men aytgan baho. Nechadan baland bo'lsa bereceksiz. Lekin hozir durib qolsam, olib sotar kelib so'rasa shu baho berib berasiz. 30dan baland qilsa beramiz. Ixtiyoringiz esa nomeringizni bering aka. 88 88 528 528 8005. 8005. Xo'p, ag'a, savdosi bo'lsin. Keyingi mashina o'tamiz. Olsa bo'ladimi aka videoga? 2013 motor qismi ko'ramiz. Bam gibridmi? Hop, Sonosmi? Sonos gibrid variantimi axir? Ya prostoymi? Prostoy, Sonos prostoy. Так, 2000 2000 dedingiz? 13 zanglari nechik bunaqa? Zanglari ishlangan, udar. Eldindagi krel chap yonda endi. Hop. Eldindagi krel chap yonda, kraska родной, rang o'ziniki, aks betda. Kraska родной. Так, yurgan probegi 143 15-yil 143 ming 13 13. 13-yil 143 ming probeg. Zanglar eldindagi krelida ishlangan ozg'ina, zanglar o'zi ishlangan, splashdan ozg'ina. Так, summasi 40 deymiz kelishadi. 40 galashashsang 9 40 bu 40 usta bu narsa 35 talarda o'g'irlasak ishtirina. Sal chiqsa beradi. Sal chiqsa 40 dan past tushsa 35 ga to'g'ri kelmaydi. Xo'p, siz bilan bog'lanish uchun 93 dan 93 393 393 39 23. 39 23. Xo'p, ha, savdosi bas. Keyingi mashinani o'tamiz. Keyingi mashinamiz qizil variantli Nexia 2. Aholi egasi bormi buni? Egasi bor, qarang. Xo'p. Mashinani ko'ramiz. 13-yil Nexia 2 Donos variantda. Salonni ko'ramiz. Qasi barla qo'yilgan. Balonning holati. 13 usta zanglarini chiq buni. Zang ishlangan. 13 kelinga 2 krel ishlangan zanglarda. Kraska o'ziniki splashdan urilganmi? Yo'q. Probeg 144 ming. 13-yil 144 ming probeg, orqa ikki zanglar ishlangan, krelda summani nima deb turibsiz? 55 deb turibsiz. 55 48 lara bitamishdir. O'zingiz nechaga berchak? So'radilarmi mashinani? Nechaga so'radilar? 48 ustida urdilarmi? Siz berasiz kelmadi. 50 bo'lsa berjaksiz. Yaxshi ag'a. Siz bilan endi necha bog'lanamiz? 88lik 526 88 526 64 64 64 tang. Mashina nerniki? Urganch rayonidagi. Xo'p ag'a, savdosi bo'lsin, gaplashamiz. Xo'p, keyingi mashina Nexia 2. Egasi bormi ekan buni? Buni egasi yo'qmi? Xo'p, bor mashinani olib o'tamiz. Tak. Video olsa bo'ladi, yo'q. Xo'p. Keyingi o'tamiz. Молочный свет Nexia 2 10-yil. Egasi bormi? Xo'p, sog'liq qizlarsi. Xo'p. Keyingi mashina. Assalomu alaykum. Video olsa bo'ladi. Так, 13-yil. Bu gibrid emasmi og'a yo gibridmi? Простой gidravlika. Sonsiz variantida. Hop. Salonni ichi. Balonlar holati. Так. Ko'ramiz, ko'ramiz, ko'ramiz. Так, 13 краска o'ziniki rang oq. Yo o'zgarganmi, сплошной bu? Yo'q. Oq, 13-yil, yurgan пробег i 172. 172 ming. Shu kiradi. Oldinda krelida ishlangan, oldin o'sha yerda krelida. Orqa tarafi zanglari ham ishlangan, lekin oldinda krelida bor. Xo'p, nerada turibsiz bunaqa? 48 yilish. 48 ga alishasiz, aytilishar. 13-yil, 172 ming dedingiz, a? 172 ming пробег, 48 dan 13, 12, 12 ni oxiri 13 bo'lib qoladi shunda. Xo'p, unda 48 dan kelishsangiz, og'a 40 ga taklif naqdda. Bunda bitmasdan kelishamiz. 40 dan balandga kelishiladi ketsa. So'radilarmi? Necha so'radilar? Necha so'radilar? Bir aytib ketsangiz. Tartishga odam yo'q. Ha, просто so'rab ketib turibdilar, tartishgan, jadalanmagan yo'q. Xo'p. Siz bilan bog'lanish uchun nomer bering. 94 94 478 478 92 94. 92 94 ang. To'g'ri aytdim. Xo'p, og'a, savdosi bersin. Keyingi mashina o'tamiz. Video olsa bo'ladi, ang. Так, keyingi mashinamiz ham Nexia 2 Donos variantda. Qancha yil og'a bu? 12. Assalomu alaykum, ustoba. Так, salonchi orqada odam bor. Так, balonni holati. 12-yil, yurgan пробег i 228 ming. Zang cho'plari Zanglar ishlangan. Удар yo'q. 12 пробег necha dedingiz? 228 mingmi? 228 ming, zanglari ishlangan, сплошной краска bo'lmagan. Краска o'ziniki. Zanglar. Zanglari ishlangan. Xo'p, summani nerada turibsiz? 38 ga ochib beramiz. 12 228 ming пробег, 48 deb turibsiz. Og'a, men baho aytsam, shunga rozi bo'lsangiz, ha deysiz, yo bo'lmasa balandini aytasiz. 48 da deysiz, a? 39 bo'lsa nechik bo'ladi? Bu 45 sal javrakdan bu hali yurgan пробег idan yoshina ko'ra. Xo'p, og'a, asabi nomeringizni tashlang, siz bilan bog'lanadilar. Bozor-ku bu. 90 184 184 88 77 dang. Xo'p, og'a, savdosi bersin. Так, video olsa bo'ladi, dang. Bir bosib bering, og'a. Так. Motorni ko'ramiz. Oq цвет da bu. Assalomu alaykum, og'a, yaxshimisiz? Bu Sonosmi yo gibrid variantmi? Sonos tramblyor barla qo'yilgan, salonni ichi holatidan ko'ra yomon emas. Balonlar holati zo'r holatda. Bir ko'ramiz bu yon tarafidan. Так. Ustan nechanchi yil bu? 2010. 10 ang. Sonos variant, Sonos tramblyor, пробег 410 dan o'tgan. Zanglar Zanglikdan сплошной sotilgan. Сплошной sapilgan. O'zini цвет i chiqib bo'lgan? Цвет ham oq bo'lgan. Ha, oq bo'lgan, просто zanglar. Bunday легкий удар olgan. Oldindan bor, kapot bilan krel qo'yilgan ko'rinadi. Unda kapot bilan krel qo'yilgan. Сплошной краска bo'lgan, o'zi oq цвет bo'lgan ekan. Ha, ham oq цвет olgan. Shunda 13 dedingizmi? Yo'q, 2010 10-yil, пробег пробег. 300 пробег, ha? 400 пробег, summa 35 qo'ygan. 33 deb turibsiz. Og'a, naqdda bir narsa 25 aytsak, nechik bo'ladi? Nechaga to'g'ri keladi? Necha so'radilar og'a? Bozor ko'pi bilasiz. Hali yangi. Ha, hali so'ramadilar. Aytgan bahosidan so'ramadilar. 29da men e'lon qo'ydirganda 29da so'radilar, bermadim. 29 ga so'radilar, bermadingiz. 35 ta unda ko'nglingizda 33 32 ga berajaksiz. 30 bo'lsa beraman. 30 bo'lsa berasiz shitirina. Xo'p, og'a, siz bilan bog'lanish uchun 94 94 834 834 07 08. 07 08 ay. Xo'p, og'a, savdosi bersin. Так, keyingisi mashinamiz Nexia 1. Assalomu alaykum. Video olsa bo'ladi, ay? Sizniki axir. Так, Çıralıkta satmıyorum. Uzoqroqda Ama kengroq. Ag'a, men ko'proq mashina olishni xohlayman. Mendan ko'rgan odam ko'prok mashinani xabarini bilsin deyman. Sizni mashinangiz telefon urgandan keyin ham o'zi olajak odam kelib ko'radi-ku. To'g'ri emasmi? Siz bilan договорлашса ag'a. Yani ko'p odam bo'shashalik aytib so'raydi. Так, salonni ichi. Ko'ngillagan odam o'zi keladi. Ag'a, nerdasiz deydi. Так, Nexia Sonus varianti. Так. Ustan qancha yil bu ag'a? 99 Sonus varianti, yurgan пробег i 400 ming, 440 ta desang, 440 ming yurgani. Xo'p ag'a, краска si o'ziniki? Kapot kirganlar. Kapot kireldi, oldin davom. Nima deb turibsiz summani ag'a bunga? 29. 29 deb turibsiz. Kelishadigan bahoda aytib turibsiz axrang, yo taqalishimi? Asa taqalishimi narsaga 24 ta 23 ta to'g'irlasak nechik bo'ladi ishtirni? Ketadi naqd pulga. 23 24 ta bitadi ishtirni. Siz bilan bog'lanish uchun ag'a? 94 233 50 02. 94 233 50 02. Xo'p ag'a, savdosi barsi. Sog' bo'ling. Keyingi mashina o'tamiz. Nexia 2. Olsa bo'ladimi video? Bir bosib bering ag'a. Так. Motorni bosadi hozir. Так, motorni holati yaxshi. Hozir ko'ramiz. Balon. Usta, bir orqani bosib berasizmi? Orqani ochib beraman. Да, açılmıyor. Hadi açalım. Xo'p, чтобы siz bezovta etmaslik uchun. Так, ko'ramiz. Так, salonni ichini ko'ramiz. Salonni ichi, endi orqasi. Ustan qancha yil bu? 2008 yurgan пробег i? Краска 15% zanglar ishlangan, ha? Сплошной краска bo'lmagan lekin. Zanglar ishlangan, сплошной краска bo'lmagan. O 2008 пробег 35 ming kilometr, ha? 180 ming пробег, 2008 180 ming пробег, 35 million deb turibsiz. Ishtirini 30 ga to'g'irlasak, naqdini 32 ga berasiz. Xo'p, bir siz bilan bog'lanish uchun ag'a nomer ayting. 77 011 46 46 ang to'g'ri aytdim ang. Xo'p ag'a, savdosi bersin. Ha, ko'ramiz bu mashina diskalar qo'yilgan. Agar bir дальнейший aytdi. Qo'lini Video olsa bo'ladi. Tushiring ag'a. 2001 yil 44 millionda turibdi summasini. Так, Sonus variantda. Salonni ichi, чехол qo'yilgan, коврик lari bor. Balonlar holati. Xo'p, 2005 Sonus variantda. Usta zanglarni chiqish ishlangan. Zang ishlanmayapmi? 100% turadi. Ay bilmadim, o'sha bunday zangga chiqqan ag'a. Zang ishlanganda qo'yavering. Ha? Zanglar ishlanmayapmi? İşlenmeyen nişe işlengen nişe. Xo'p ag'a. Ana onda 15. Xo'p, ag'a, summani nima dedingiz? 44 million dedingizmi? Yurgan пробег incha? 148 ming, 2001 148 ming пробег. Agar родной bo'lsa, bu yer uniniki ekan. Javob chiqsa, qaytgan bo'lsa kelishasiz. 5 milyon qaytib beraman bir. 10 million qaytasiz, ishonsangiz. 10 milyon qaytaman bir topsa. Xo'p, 10 million qaytadi. Agar shu qaytarilgan bo'lsa, to'g'rilangan bo'lsa. 44 million dedingiz usta, bitadimi yo aytilishi? Qaytib beraman bir narsa qarab. Bir narsalarga qaytadi, 44 ta tekizlasak, qaytadigan bahosi. Oy, 40 ta. 44 dedi. 40 ga tekizlaymiz. 42 ga beraman. 42 ekan, ko'p qaytasa 2 dish qaytiladi ekan. Mana aytish shart emas ag'a, siz telefon aytganda savdosini bersin, kelishib olsinlar ag'a, rozi bo'lib. Xo'p ag'a, siz bilan bog'lanish uchun 97 516 97 516 20 20. 20 20. Xo'p ag'a. Kelaversin. Xo'p, savdosi bersin. Sog' bo'ling. Keyingi mashina o'tamiz. Sizniki ag'a? Video olsa bo'ladi. Bir motorni bosib berib berasizmi ag'a? Sizdan bezovta aytdik lekin. Ba'zi bir axir bular hozirgina eshik bekladi axir mashinani. Так, qancha yil bu ag'a? 15. Variantda 15 barlaqlarda salonning ichi holati, balonlar holati bir aylanib ko'ramiz. 15 Tonus variant yurgan пробег i usta? Beruniy nomer bor. Son 15 tonus variant 163 где-то плюс-минус 165 ga bordi, to'g'rimi? Плюс-минус 163 yurgan plusi bilan shu boradi. Xudo xolasa boradi, lekin 63 ta urib o'tgan. Xo'p, og'a, zanglarini chiqmini, краска. Порог lar ishlanganmi? Сплошной краска bo'lma. Summani nima deb turibsiz? Bitadimi? Siz bilan bog'lanish uchun 97 515 92 59 a? Xo'p, og'a, savdosi bersin. Keyingi mashina o'tamiz. Assalomu alaykum. Video olsa bo'ladi. Motorni holati. Так. Bu Sonos tramblyormi? Gibrid. Gibrid, ha? Salonni ichi, balon holati bor. Orqa taraf. Ustamni zanglarini chek. Eshiklar asujit bo'lgan. Сплошной краска bo'lmagan, axrang. Nechanchi yil? 14. 14 пробег Probeg 260. 260 14 260 summani nima deb turibsiz? Endi 50 da turibmiz, qaytadigan kelishadigan joyi bor. Chexollar qo'yilgan, qo'yliklari bor ekan. 50 da turibsiz. 14-yil. 200 necha dedingiz? 260. 260. 14 260. 50 da turibsiz. Agar naqdda 40 ga takliflasak necha bo'ladi? Ajoyib bo'ladi. Asa siz bilan bog'lanish uchun bir nomer bering. 99da 99 082 082 35 00. 35 00 ang. Xo'p, og'a, savdosi bersin. Siznikini og'a. Olsa bo'ladi axirang. Yo'q desangiz qaytib ketamiz, arg'in o'tamiz. Так, Nexia 2 bor. Usta nechanchi yil bu? Sponsor usta-ku bizlar. Так, salonni ichini ko'ramiz. Chexollar qo'yilgan, kovriklari bor, 16-yil. Tak, bir aylanamiz. Iloji boricha tezroq ko'proq mashina olishga harakat etamiz. 16 usta zanglaring chiqmi og'a? Ikki eshik ishlangan. Elda nima водительский bilan напарникmi yo orqa tarafdagimi? Elde ishlangan. Elda ikki eshik. Yangi ishlangan. Zanglar ishlangan. Uning udari yo'q, страшно shunda. Xo'p, yurgan пробег necha og'a? 150. 150. 16 16 dedingizmi? 16. 16 150 ming пробег. Краска si o'ziniki, сплошной bo'lma. Yo'q, yo'q. Xo'p, og'a, summani nima deb turibsiz? 60 deb turibsiz. Sal jabrroq ekan. Endi bozor og'a nima etmaysiz? Ba'zi bozorni so'rab turgandan keyin aytamiz. Aytamiz. Tak, og'a, naqd allatsak necha bo'ladi? Jabr bo'lmaymi? Jabr bo'ladimi? Necha berjaksiz ko'nglingizda? 50 biraz so'rab tur. 51 so'radilar, bermadingiz. 55 berjaksiz iloji bo'lsa. Endi bu yoqni biza bilan gaplashmaysiz, egalari bilan gaplashasiz olacak bo'lsa. Biza ko'rib so'rab o'tib ketadigan. Siz bilan bag'lanish uchun 94 94 457 457 0390. 0390. Xo'p, og'a, savdosi bersin. Keyingi mashina o'tamiz. Xo'p, og'a, bir ishimni ayting, ben o'taman. Sakkiz adam bo'lib turibman. Egasi yo'qmi? Asa siznikini o'tamiz. Qaysi sizniki og'a? Ishang. Buni nechanchi yil bog'i? 15 tramblyormi bu sonisi? Gibridmi? Hop. Salonni ichi. Metali bor, Metallari bor, 4 balonlar yomon emas, toza holatda. Yurgan пробег og'a? 144. 144. Zanglarini chiq buni. Eshikki mushlari ishlangan past. Ishlangan ozg'on zanglar. Сплошной bo'lmagan bu, ana. Yo'q, boshqa родной. Сплошной краска bo'lmagan, boshqa родной. Xo'p, usta, ichida yurgan пробег ini 14 144. 144 15 ha 15 144 ming пробег. Summani nima dedingiz og'a? 55. 55 aytasiz. Aytilishi. Naqdda 48 etsak. Yo'q. Unga to'g'ri kelmaydi. So'radilarmi hali? 50 dan tepadami? So'ramadilar lekin hali. Xo'p, siz bilan bog'lanish uchun 99 626 88. 99 626 80 80. Xo'p, og'a, savdosi bersin. Tak, kimga mashina aytamiz? Buni egasi yo'q, egasizmi yozsa? Bu 90 ming yurib turibdi, 14. 90 ming yurib turibdi, 14-yil. Buni zanglarini chiq og'a. Hali ishlanmayapti. Qaska родной. Sizniki axir bu. So'raniki bor, gitvet. Ha. 14-yil bu axir. 14 90 ming yurib turibdi. Xo'p, summasini nima deb turibdi buni og'a? 60. Jo'rasi nomerini qo'yasizmi yo o'zingiznikinimi? 60 aytib turgan bo'lsa og'a, 50 ga to'g'irlasakmi? Qancha? Определенный bir summaga kelishsalar, summaga kelishsa bo'ladi. Avtozali. Так, ag'a, asabini nomerini bering, o'zlari kelishadi esa. 99 340 50 50. Xo'p, ag'a, savdolarini bersin. Так, so'rasa bo'ladimi? Video olsa bo'ladimi? Sog' bo'ling. Keyingi mashina o'tamiz. Buni egasi bormi? Egasi yo'qmi buni? Xo'p, buni ko'ramiz. Bilanmang. Sizniki emasmi? Egasi? Video olsa bo'ladimi? Xo'p, ag'a, savdosi bersin. Biz nima deymiz? Так, buncha yil ag'a? 16. Xo'p, ag'a. Так, salonni ichi. Yurganicha ekan bunaqa. 102 ming bo'ldi, ang? 16 102 ming probeg. Zengarinchik buni usta? Zengi, yani aranında yine işlerinin üstünde prosti kulak çıkardı. Bunlar değil, tutmayın bunda yine. Ben beğenmedim hali. Tak, 16 100 100 necha dedingiz? Probeg? 102 ming. 102 ming. Zanglarni eshitdingizda. Kraska bo'lmadi axir splashnoy. Bir kapıda var, şoför kapıda var. Var, baytarlı. Şoför kapıda mı dedi. Summa ne deb turibsiz ag'a? Summa bitada 10.57 so'm. 65 so'm aytib turibdi. Kecha tushgan 57. Bog'lanish uchun siz bilan 94 529 94 529 24 00. 24 00. Xo'p, ag'a, savdosi bersin. Keyingi mashina o'tamiz. Siznikimi ag'a? Video olsa bo'ladimi axir? Tak, 2014-yil. 14 sohildi. Bu sonisning o'zimi? Gibrid, ha? Shuni aytayim deb turgandim. Gibrid. Zanglar ishlanmagan axir, ha? Ishlanganmi? Zang ishlangan. Kraska bo'lmagan splashnoy, oq svetda o'zi. Zanglar eshiklarida na yo'q. Udar pudar yo'q. Shunda 14 yurgan probegi 313 ming. Nima deb turibsiz bunga ag'a? 55. Shunda где-то 50 lara bitadi. Plus minus. Bundan ariyandan kelishmaysiz. Siz bilan bog'lanish uchun 93 391 99 11, ang? To'g'ri aytdimmi? Xo'p, ag'a. Savdosi bersin. Sog' bo'ling. Keyingi mashina o'tamiz. Buni egasi video olsa bo'ladi, usta bu. Video olib ketsa bo'ladi axir. Video olib ketamiz. Mashina o'zini olib ketmaymiz. 2004-yil Sonos variantda. Hay ag'a. Video olamiz, boshqa. Tak, Sonos variant. Probegini so'raymiz. Usta, probeg necha bormi? Bilmam, probeg. O'zingiz ham ko'r yuravergansizmi? Qaramanmiz o'zi. Endi sotacaksiniz. Sabab? Olib sotarmisiz? Yo'q, yo'q, boshqa mashina. Lishni расход diyeceksin. Ta 2004-yil Sonos variant, probegini egasi bilman dedi. Almashtirgan vajlaringiz bor axir. Motorni bir proverka etdingiz. Akkumulyator almashlangan, ballonlari yomon holatda emas, zanglari ishlangan, tuni zang strash emas. Kraskasi splashnoy bo'lmagan, o'zi mana shu svetida turibdi. Tak, ag'a, probegini aytmanizda summani nima deb turibsizmi? 28 deb turibsiz. 3 oy bo'ldi og'anizda dedingiz. Ag'a, 28 dedingiz. 23 ga takkizlasak 23. 23 jabr ko'radimi? Xo'p, og'a, asamani siz bilan bog'lanish uchun nomer bilan qolganini egalari savdolashadi bu dishi. 90 649 649 88 89. 88 89. Xo'p, og'a, savdosi bersin. Keyingi mashina o'tamiz. Usta, video olsa bo'lading. Assalomu alaykum. Mana shunday holatda. Yaxshimisiz? Sog'liqlaringiz nechik? Donos variantda. Ha, Sonos? Sonosmi? Donos deb aytibman. Tak, barla qo'yilgan, bor holatda orqa tarafi. Usta, yurganicha buni? 2000 9, 10 ay. 2010 171 ming пробег, zanglarinchik, сплошной краска bo'lmadimi? 60% bor. 60% bor. 50 dan o'tganmi bunda? 50 dan o'tganmi? Половина da o'tibdi unda. Xo'p, usta, summasini ayting menga. Yarısı краска 38 deb turibsan. Hayrak ko'radilardan краска sini ağa garashadan narsak 53 ta necha dedingiz? 38 dedingizmi? 33 da o'g'irlasak nechik bo'ladi? Naqdan ha. Xo'p, ag'a, siz bilan bog'lanish uchun ag'a 97 515 68 23 ang. Xo'p, ag'a, savdosi barsin, ballonlar yaxshi holatda ekan. Sog' bo'ling ag'a. Keyingi mashina o'tamiz. Oxirini chiqyapmiz. Video olsa bo'ladi oxiring. 2008 2008. Bu sonusmi? Donusmi? Xo'p. Shuncha so'rab etdim orqa salonni ichini ko'rib ko'ramiz. Hozir 2008 270 ming yurganda dedingiz, ay? Родной краска amir zanglarini chiqmi og'a? Ha, zanglar ishlanmayan. Bo'ldi, ha, bir orqa. Mana bagaj ochdi zaxira. Tak ko'ramiz. Bagaj ochdi, брат. Propanda. 49 38. 40 da turibsiz. 2005 da deysiz, yurgani. 2008. 2008 da deysiz, yurgani. 270. 270. Bitari 38. 38. 2008. Sal ag'a qimmatroq, men bozorni shu boshdan ko'rib kelyapman. Endi nima etmaysiz, bozorni aytaman. Ana shu yerda 2009-yil donuslar bor. Aytilishiga ko'ra 40 dan tushib turibdi. Siz 38 deb turibsiz. 40 dan tushadi, 35 lara bitadi. Siz nechalara bitirib bilasiz? Bozormi? Ba'zi bir aytib ko'raman. Uni baholisiz, bunga kelasizda. Bitar 37 sal egadanmisiz? Ushlab turib noga kerak, sal zanglar ishlamayapman, mashina sal ishlaydigan yerlar ham bor ekan. Men mashinangizni yomonlamayman. Ba'zi bir olajak odam ko'rib turib ham ishlaydi. Ahvolini ko'rib. Ammo bu narsak, buni 38, 37 demasakda, shunday 33 ga to'g'irlasakdan berib bersak nechik bo'ladi? O'zingizda qo'yib ishlatasiz, rost xato aylanib ketadi. Yana o'zingiz bilasiz, men ko'rib video olib aytib ketadigan qolgani. Asos siz bilan bog'lanish uchun og'a 90lik. 90lik 429 07 99 ay. Xo'p, og'a, savdosi bersin. Prosta men bu ko'rib turgan mashinalarni ko'rib baholadim. Og'a, sog' bo'ling. Keyingi mashina o'tamiz. Biz bir yerni o'tdik. Bu yerni ko'ramiz. O'sha yerda bir ikki qator narsa, yo bo'lmasa arani o'tamiz. Video olsa bo'ladi. Xo'p, sog' bo'ling. Bo'ldi, o'zi ish qator o'tamiz. Oq Nexia'dan. Xo'p, Oq Nexia'dan boshlaymiz. 11-yil ay. Bu gibridmi? Gibridmi? Gibrid variant axir. Soros gibrid 11-yil. Balonning holati. Zanglari ishlangan. 11 yurgan пробег i 250 mi? 14 dedingiz, 250 пробег. Motor qimmatlangan. Xo'p, og'a. Nasak. Necha dedingiz summasini og'a? 45 da turibsiz. 38 da to'g'irlasak. 40 ga so'ralib turibdi. Biz 38 ga so'raymiz. Og'a bozor mashina shunga tortgani uchun so'radim, lekin xafa bo'lmaysiz, bozor bu. Asamani siz bilan bog'lanish uchun bir nomer tashlab keting, sizda uradilar. 99 347 02 06. Mashina o'zingiznikimi? Yo olib sotarmisiz? Yo'q. Yo endi chetdan olib sotar keladidan shu aytgan bahomi yiqib ketadi. Sabab o'zini ham foyda ko'rmayincha aytmaydi. Endi mashinani olib borib aytgandan ko'ra egasini berib bergan yaxshi deb aytib turadim-da. Sog' bo'ling og'a, ko'nglingizda daymasin. Video olsa bo'ladi, usta. Xo'p, og'a, nechanchi yil bu og'a? 9. Sonisi o'zimi bu? Sonisini o'zimi? Gibridmi? Ballonning holati 9 yurgan пробег i 300 ming, ha? 350 ni bosgan axir. Aniq bosgani 350, yo'q, bu 350 deb qo'yaman. 350 ni bosgan, undan oshgan lekin. Xo'p, og'a, zanglarini chiq buni, краска сплошной bo'lmadimi? Сплошной краска bo'lmagan lekin, ha? Сплошной bo'lmagan. Xo'p. 2009, 350 mingdan o'tgan пробег, balonni holati zo'r, zanglari ishlangan. Usta, nima deb turibsiz buni? 40 deb turibsiz. Aytilishi bitarina 32. Xo'p, og'a. Так, azizlar, bo'lsa aytganda bir 35 Avto Uzali kanalidan desangizlar, 35 dan pastini so'rasangizlar bo'ladi. Arianni endi bilmadim, meni ko'rib turgan bo'lsangizlar, shu mashina. Ustani ko'rib turibsizlar. Nomerini aytadi, telefonlashasiz. Usta, nomeringizni beringizmi? 93 860 64 11 860 64 11. Usta, nerede mashina? Urganchli. Senniki. Xo'p, usta, bu savdoingizni bersin. Omon bo'ling. Так, keyingi mashina o'tamiz. Так. Bu mashinalarni tez-tez olib turamiz. Mashinalarni tez-tez olamiz, лучше egalardan o'tib ketamiz. Usta, bu uxlab qolibdi. Uxlagan odam bezovta etsak bo'lmas. Egasi bormi ekan hali? Bunam uxlab yotibdi ekan. Yo, uch mashinaniki ham sizlarnikimi? Bu, bu. Shunda ikkisini ham olib o'tamiz. Buncha qancha? Молочный цвет. 2008, zanglarinchi, yurgan пробег i. 2008, yurgan пробег i 3000, usta bezovta etdim, uzr, salonni ichi. Так, bu Sonosi gibridmi? Ya просто трамблёр. Sonos трамблёр 2000 2008 dedingiz, 2008, 300 dan o'tgan dedingizmi? 300 dan o'tgan. Summa 33. Zanglarini chiqmini? Zanglar ishlangan. Ish zanglari ishlangan, 33 da turibsiz. Xo'p, og'a, 33 da turibsiz. Endi menimcha siz olib sotar o'xshaysiz. Shunga to'g'riladik. Agar 33, agar aytgan bahama rozi bo'lsangiz ko'ring, ha desangiz deng. 33 da turibsiz, 27 desam chiq bo'ladi. Yo'q, 27. Nechaga berajeksin? Nechaga so'radilar 33 da? Hali so'ramadilar. So'ramadilar, baho eshitib yuribdilar. Shuni yotib so'radilar, lekin aniq o'zini baholamadilar. 33 da bahosini eshitdilar. Ko'nglingizdan necha bo'lib turibdi? Men 27 dedim, og'a. Ushlab turgandan ne yo'q. Agar egasi bo'lsa, olib sotar bo'lsa, plyusini ko'rib qaytadi. Ha? 31 dan baho tushib bo'lmaydi. 31 dan aylanib tushib bo'lmaydi. Bu mashina o'zi. Bu bergi yana. Так, 2016 GK2 цвет. GK2 mi axir bu цвет i? Так, bu bam gibridmi? Ya трамблёр mi? Gibrid varianti. Buni zanglari necha, og'a? Ishlangan. Buni ham zanglari ishlangan. Краска o'zini сплошной o'zi holatida ya urilgan bir xato. Краска yo'q. Bor. Zanglar ishlangan. Yo'q, endi ko'plar urib qo'yadi ustidan bir xato, shu цвет da uradi. Shuning uchun so'rab turibman. Ay, so'ragan yaxshi. Xo'p. 2007 da 2016, ang 16 deb ko'rib o'tdim. 16, yurgani 180. 180 ming. Nechaga baholab turibsiz buni? 60 deb turibsiz, kelishasiz. 60 dedingiz. 16-yil, 180 ming пробег dedingiz, ang? 16-yil, 180 ming пробег, 60, og'a, 60 jabr. 52 ga to'g'irlasak. O'zi men просто aytib ketaman. Bozor bu, aytadigan siz. To'g'ri keladi, to'g'ri keladi, bo'lmasa просто men aytaman, narxlab mashinalarning bahosi tushib boradi. Shuning uchun men shunga qarab aytaman. Siz 2 million qaysi turibsiz har qaysisidan? Ammo оформление puli bor, nomer oladi. Shunga qarab men aytib turaman. Xo'p, siz bilan bog'lanish uchun ikki mashina bir nomer aytib keting. Arqayin bo'laylik, ketamiz. Mashina bir nomer 88lik. Ikkisi ham siz ba'zi bir odamniki, to'g'rimi? 88lik 529 529 12 34. 12 34. To'g'ri aytdimmi? Xo'p, og'a, savdosi bersin. Keyingi mashina o'tamiz. Video olsa bo'ladimi? Yo'q dedi. Молочный цвет ini ko'ramiz. Olib turibdilar ekan. Xo'p, keyingi mashina o'tamiz yana. Usta, assalomu alaykum. Video olsa bo'ladi. Mashinani ko'ramiz. 15-yil. Balonlar holati. Salonni ichi. Usta, qancha 15 ang bu? Sonismi bu? Gibrid varianti. Qancha yurgan bu? 120 ming yurgan. Zanglari nechik bunaqa? Zanglari ishlangan. Сплошной краска bo'lmagan, aqay. Summani nima deb turibsiz? 52 million deb turibsiz. 16-yil, 160 ming пробег dedingizmi? 120 ming пробег, 65 deb turibsiz. 60 dedingizmi? 52 million. Ha, 52 million deb turibsiz. 16, eshitdingizlar bunaqa summasini, пробег ini, og'a, 52 deb turibsiz. Narsa 46 ga to'g'irlasak nechik bo'ladi? Naqdda. 48 ga berasizmi? Siz bilan bog'lanish uchun 93 707 52 25. Xo'p, og'a, savdosi bersin. Keyingi mashina o'tamiz. Variant 2011-yil. Video olsa bo'ladimi? Usta, assalomu alaykum, bezovta etdim. Video olsa bo'ladi, qarang. 11-yil, bu донос o'zimi? Tamam, донос. Донос, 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 донос. Так. Salonlar ichi. Balonni holati. Usta, краска bo'lmagan, сплошной oq axir. Kredit alında bak, Amerikan taşya. Yo'q, сплошной bo'lmagan lekin o'zini цвет ida. Ikki detalında где-то zanglar. Ishlanmaydi. Zanglar ishlamay, ikki detalında nima ishlangan yeri bor, qolgani o'ziniki deydi. Xo'p, usta, 11 yurgan пробег i? 109 ming, bir qo'l mashina. 109 000, bir qo'l mashina deydi. Xo'p, og'a, summani turibsiz? 50'den gelişip beramiz. 50dan kelishasiz. Yig'sak 40ga tekizlasak. Yo'q, 43 beraman. 40gacha so'radilar, baholadilar, lekin bermaymiz. Asa siz bilan baholaydigan endi egalari baholaydi. Bu deyishchi, sizni bir nomerni ayting, og'a. 94lik 94 175 55 25. 1 175 55 25, ang. Xo'p, og'a, savdosi basin, bezovta etdim, uzr. Keyingi mashina o'tamiz. Usta, assalomu alaykum. Так, ustani mashinasi sotilmabdi. Aziz obunachilar, o'sha odam ham o'zini mashina, 13-yil. Usta, siz yoningizda tez-tez aylanadigan bo'ldik. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Так, 13-yil, yurganini necha dedingiz? 130, zanglari ishlanmagan, ishlanmagan. Краска si ham o'ziniki. Bu полулюкс variant, ang? Lyuks konditsioner донос. Xo'p, og'a, пробег ini ayting, 13 130, summa? Summa 60 deb turibmiz, yarashtirib beraman. 60 deb turibsiz, kelishasiz. 50ga kelishasiz, kelishsa naqdda. Undan balandda. Xo'p, og'a, qolganini egalari kelishadi. Nomer ayting, og'a. 91lik 91 912 912 50 94. 50 94, ang. Xo'p, og'a, savdosi bersin. Bu ustamiz mashina har safar chiqadi, sotilmay qoladi. Olsa bo'ladimi video? Так, video olsa bo'ladi. Ochiq. Motorning holati. Hozir egasidan so'raymiz. Usta, nechanchi yil bu? 96-yil. 96-yil, yurgani 400 da o'tganmi? Borlar. 15 ming. Qaytarilganmi, aylanib kelganmi? Qaytarilgan. Ha, 96-yil qaytarilgan. Ha? Xo'p, to'g'risini aytgan yaxshi. Ha. Zanglari chiqmi, og'a? Sizdan keyin ishlanmagan yo ishlanganmi? Yo'q. 96-yil, zanglari ishlangan, ishlanmagan. Sabab man birisini aytishim kerak. Ya havo bo'ladi, ya yo'q bo'ladi. Zanglar ishlanmagan. Так, zanglar ishlanmagan. 2096-yil, пробег ini egasi qaytarilgan dedi, lekin bir aylanib kelgan, manimcha spidometr. Xo'p, usta, summasini ayting bunaqa. Summani olib qo'yasiz. 96-yilni 40 deb turibsiz. Sal qimmatroq emasmi? Kelishganda mayli, qimmat bo'lib turibdi-da, bu 96 40. A bu yerda ko'rib kelyapmiz-da, 2000 dan barini so'rab turibmiz, bularni tushunsa bo'ladi 40 deb. 96ni siz 40 deysiz. Lekin bozor bor, siz xohlaganingizni aytib bilasiz. 100 million deb ham bilasiz, xohlasangiz. 46 dan kelishasiz. Usta, endi baholab, baholadilar mashinangizni mana. 40 dan kelishiladi. Baholadilar mashinangizni hali. So'rab ketib turibdilar, aytib turgan bahosi qo'rqib ketib turibdilar-da, u sizni bahosingizni eshitadilar, qo'rqadilar, o'tib ketadilar. Aha, to'g'ri, bu bozor, har mana inson narsa bor. Siz ham haqqingiz bilan challada yashab, biz ham haqqimiz bilan challada yashab. Xafagarchilik bo'lmaydi o'rtada. Og'a, siz 40 deb turibsiz. Og'a, 40 ga tortmang, to'g'risi aytaman, 20 dan tortsa, 20 dan tortsa lekin jon deyman. Bo'lmasa yo'q, xafa bo'lmang lekin. Xo'p, og'a, siz bilan bog'lanish uchun shunda bahosini ayting, nima deb turibsiz buni? 40 dedingiz? 40dan kelishiladi. Xo'p, og'a, tortmasa. Siz bilan bog'lanish uchun, og'a, xafa bo'lmang, bozor-ku bu. Bog'lanamiz nomer bilan. Ava, nomer dedim shuncha. 93 944 79 80. Xo'p, og'a, savdosi bersin. Keyingi mashina o'tamiz. Oyoqini moy qiladilar bir itni. Так, egasi bormi aka, og'alar? Og'a, qarabang. A, video olsa bo'ladimi usta? Yo yo'qmi? 15-yil. Donosmi bu usta? 1.6 donos salonning holati. Lekin bunda. Texpasport 14 mi? 14. 10 shunda 14 ni oxiri bo'ladimi shunda bu? 14 ni oxiri 15 ni boshi bo'ladi. Donos 14 yurgan probegi 168 ming. Kraska bo'lmas splashni, zanglar ishlangan. Zanglar ishlangan, ish kapotda bor. Ha. Splashni lekin kraska bo'lmagan hali. Xo'p, usta, summasini nima deb turibsiz? 48 aytib turibsiz. 15-yil, 14-yil, texpasportda 14. 100 necha dedingiz probegini? 68 ming, 168 ming probeg. 48 dedingiz. Ağa 40 ta'kidlasak naqdini. So'radilarmi shuni? Xo'p, asa hamon prosta aytib ketadigan siz bilan egalari bog'lanadi bu ish. Bu taqalishini aytdi o'zim. Xo'p, usta nomeringizni tashlang. 97 517 61 61. Xo'p, og'a. Bir pasport ham chiqarib beraman. Kreditami? Bir pasport ham chiqarib beraman dedi. Xo'p. Xo'p, og'a. Azizlar boshqa telefon tashlab pasport ham chiqarib beradi ekan. To'g'ri pasportga kelasiz, hamma narsani bankka to'g'rilab qo'yadilar ekan. Telefon tashlab qiziqqan odamlar bo'lsa, xo'p, og'a, rahmat, savdosi bersin. Qancha yil bor, olsa bo'ladi, yo yo'qmi? 2007. 7. Tak, bu Sonos, Donosmi? Sonosmi? Sonos varianti. Zanglarni chiqmi og'a? Zanglar ishlangan, kraska bo'lmagan. 2007 zanglar ishlangan, o'zini qantoshkasida o'tiribdi deydi. Kraska bo'lma, salon ichi yomon emas. Chexollari bor, magnitofon hamma narsa qo'yilgan. 2007-yil probegi 270. 270 summa. 42 gelişen. 42 gelişadigan, chala gelishib bilasiz. Men yana aytaman gelishadigan og'a. Chiqdi shuni tekizlaymizmi? 35'e. Yo'q. 40'a tekizlaysizmi? A uni tekizlagan ne foydasi bor unda? 35'e tekizlang, an telefon urib shart hosilli. Undan ariyondan gelishmayacağız. Nomeringizni ayting og'a. Sabab hozir 96-yilni ko'rdik. 96-yil 40 dedi, 40 dan ariyondan gelishamiz dedi. Yurganingiz bir aylanib kelgan deydi spidometr. Agar qaytarilgan bo'lsa, u aytishincha 40 million u jabr 96 yili ko'nar. Xo'p, azizlar, men shuni o'ylayman, 96-yil где-то bir 20 milliona tortib ketadi taksi. Bo'lmasa o'zlaringiz gaplashasiz. Bu mashinani esa usta siz nomeringizni tashlang. 90'lık. 90'lık. 435. 05 05. Xo'p, og'a, savdosi bersin. Xo'p, og'a, malosh svetdaynimi? Malosh svetda. Buni yilıncha usta? 12 ang. Balonlar holati. Salonning ichi Pollux Sonosmi? Ya Donosmi? Donos 1.6. Bo'ldi, ha, salonlar. Shartlasa uston Pollux degandan ko'radilar. 4 mutchassaq chiqib turib ishlasalar ham oylikini olar edilar bular. Xo'p, 12-yil yurgan probegi og'a? 170. Zanglar ishlangan. O'sha yerda yozib turibdi buncha. 136'da avtobus almashlanadi. 36'da avtobus almashlangan. 136'da avtobus almashlangan. Shunda 140 lar yetdimi? 140 lar yetdi. Summani nima deb turibsiz usta? Ha? Ayting. 2012 yil-ku. Ava? Bugun kechki 8'da bor. Ava? 35 o'tadi. 2012 yil siz bilan bog'lanish uchun 8 adam, bugun kechki 8 adam. Nomeringizni ayting. Shu siz 8 adam telefon ursinlar, osmonga qarab telefon urmaydilar. 97 517 61 61 bir mashina qilsiz-a? Bir mashina. Xo'p, og'a, savdosi bersin. Xo'p, og'a. Qaysi mashina? Qaysi mashina paket u sizniki? O'rtada maloshni-hammi? Paket 14-yil paketda turibsiz. Paketga izi qo'yibmisizmi? Paket mashinami, yotgan mashina. Karocha direkt qo'ymadilarmi? Og'a, uzr, lekin bozor men ba'zi bir so'rayman, xafagarchilik bo'lmas, og'a. Sabab birovni ko'nglan, birovni ko'nglan gap bilan dayib qo'ysak to'g'ri kelmaydi. 14-yil paket 100% paketga ezilgan. Salon ichi haqiqatdan paket. Bunday qaraganda emas. Xo'p, usta yurgan probegi 14 ni. 68 ming. Zanglari ishlangan, ishlanmagan. Balonlari zo'r holatda, damchi kraskasi yo'q dedi. Summasini ayting og'a. Summasini 65 ming kelishib beraman. 14-yil 68 ming probeg 65 og'a. Nima siz bozorni ko'rib turibsiz, 65 so'radilarmi, baholadılarmi? Hali hech kim so'ramadi. 65 yo qo'rqib, bahoni eshitib qo'rqib qochib ketib turibdilar yana. Oluvchi yo'q, hamma tomoshabin hali. Axir baholarni ko'ngilga o'tiradigan baholarni hech kim aytib turgani yo'q. Hamma o'zini narsani aytib. Xorazm boshqa viloyatlarga qaraganda dim qimmat yuriydi. 15 million, 10 million qimmat yuriydi. 12 ni 35 dedim. 12 ni 35. A bu yerda 96-yilni 40 million dedilar. Bir Nexia bir, lekin mashinani состояние si aytadi. Ko'rgan odam, tushunadigan odam ko'radigan состояние si aytib keladi. Baholaydi. U sotayotgan odam ko'ngline deyam, deymayman, biz baholab o'tiladi. Shunda ag'a 65 ta deysiz. Bir narsa buni 57 ga to'g'irlasak, narxda 860 bo'lsa berasiz. Aziz obunachilar, 860 bo'lsa beriladi. 14-yil 60 пробег dedingiz? 68. 68 ming пробег, balonlari zo'r, toza holatda xuddi qo'yilgan, zanglari ishlanmagan, zanglari umuman hali chiqmagan mashina. Endi mashina tushunadigan odam biladi, ko'rgandan sразу aytadi mashinani. Salonni ichini bir ko'rsatamiz sizlarga, paket yarim ko'rsatdim, bir ko'rsataman. O'zlaringiz kelishaverasizlar, tilfat. Hozir ikki mashina nomerini aytib o'tadi usta. Yani bir 35 million dedi, 8 adam sotiladi dedi, telefon hozir olasizlar dedi. Buna hozir yana bir marta nomerini takrorlaydi, telefon olasizlar. Bir sabab men shu videolarni men birinchi bo'lib Nexia'larni chiqaraman YouTube'a. Shunda buna bir nomeringizni ayting. 97 97 527 527 99 99. 99 99. Xo'p, og'a, savdosi bersin. Keyingi mashina o'tamiz. Onam shuni Muhammad. Bam sizdan oq Nexia 2 oq цвет da. Salonni ichi, balonni holati. Orqasi paketda gezilgan paketlar. Usta zanglaring chiqmagan, qancha yil bor? Buni zanglar ishlanmay shunda kraska. Zanglar ishlanma. Yuzunda bor. Ha, krenda краска bor. Buni qancha yil og'a bu? 15 yurgan пробег i 104. 104. Bam donus axir, to'g'rimi? Bonus 1.6. Donus 1.6, 15 104, donus 1.6 motorda. Bunga summani ne deb qo'yasiz? 60 so'm. 60 so'mdan aytilishi bor, kelishiladi ba'zan. 60 dan pastga tushasiz. 4 dish tushasizmi, 3 dish tushasizmi? Ya 5 dish tushib berasizmi? 55. Naqdashlarına o gaplashib o'tirmaymiz. 55 bo'lsa shuni olasiz. Mam nomeringizni, ya'ni nomer 97 97 516 516 20 20. 20 20. Xo'p, og'a, savdosi bersin. Aziz obunachilar, eshitdingizlar, o'sha yerda 3 mashinani bir to'xtalib video olib o'tib ketdim. Tilfatasi. Birinchi Nexia 35 aytgandim ko'rasizlar. Usta sizniki emasmi? Egasi yo'q. Telefon ko'plashaverasizlar. Video olsa bo'ladimi? Tamam, egasi yo'q. Ладно? Egasi yo'q. Mashina egasi bo'lmasa olmaymiz. Ладно. Ладно. Egasi bormi ekan banda? Mashina egasi yo'q. Egalari yo'q, ko'p mashinada savdo ko'rib turibdilar, kelishganini ko'rib turibdilar. Usta, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Video olsa bo'ladimi aka? Olavering, olavering. Bezovta qilmaymizmi? 15-yil bu gibridmi og'a? Ava. 15-yil gibrid, yurgan пробег og'a? 58. 58 ming. Xo'p, usta, bu o'tamas yanasa. Balonlar holatda, salon ichi. 15-yil gibrid. Usta yurgan пробег necha bunaqa? 58 ming o'zini yurgan. 15-yil yurgan пробег i Sonos gibrid 58 ming. Baholaganda necha baholadingiz? 70 so'mga baholadi. So'radilarmi mashina hali? So'rab turibdilar. 60 ga so'radilarmi? Ay, undan ziyod so'rab turibdilar. Sen 60 ga so'rasam chiqib bo'ladi shtirini. Yomon to'g'ri kelmaydi. Ha, endi bozor. Aha. Bozor to'g'ri. Endi tushunadigan odam bor, tushunmaydigan odam bor, biroq xafa bo'ladi. Siz esa nomeringizni bering, 60 ga to'g'ri kelmadi. Nomeringizni bering, siz telefonlasizlar. 90lik 077 077 99 90. 99 90. Xo'p, og'a, savdosi bersin. Keyingi mashina o'tamiz. Usta bobo, assalomu alaykum. Qancha yil bu og'a? 95-yil balonlar holati, корейский varianti. Tak, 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 tak. Ko'ramiz. Orqa taraf. 95 корейский variant yurgani og'a? Hali remontdan keyin bir 5 ming yurdi. Yurgandan keyin 5 ming. Motorning remontidan keyin. Xo'p, usta nechada turibsiz buni og'a? 40 ta turibmiz, kelishamiz. 95 ta desang Kelishamiz. 40. Meni toza. Holatiga ko'ra yomon emas mashina. Сплошной краска bo'lgan oxirang bu. Сплошной bir qator краска bo'lgan. Страшный удар yo'q. Xo'p, og'a, siz bilan bog'lanish uchun 97 97 648 648 11 05. 11 05 ang. Xo'p, og'a, savdosi bersin. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Keyingi mashina topsiz. Video olsa bo'larmi aka, siz kimisiz? 2009. Bu gibridmi og'a? X1 variant gibrid salonni ichi. Balonni holati orqa taraf boshqa emas ekan, orqa salonni ko'rsatadi. Yo'q, gap yo'q. Так, ko'ramiz hozir. Usta 2009 da desang, yurgan пробег i lyuks konditsioner 150 ming summa baholandi. 50 so'm. 50 so'mdan 50 so'mdan kelishasiz. 5 milliondan договор im bor. Договор a chiqadi. Shunda Договор mashina bor menda. Nexia, Matiz, Nexia 1, Nexia 2. Saloningiz nereda sizni? Ha, chekkada. Chekka bor xona tarafdami? Bozor ham. Ko'na mashina bozor yonidami? Yo, hozir aytaman sizga. Sal nerada o'tasizmi? Aşköy mashina Turk bozor. bozorini yoniga boradi, Ashköydan topolmayman. Ha. Keladi, shu ustaxonam bo'lsin. Ko'p usta. Asosan siz bu mashinani 60 da deysiz, 55 dan naqd bo'lsam chiqib bo'ladi. 55, 50 dedim, 50 dan kelasan. 55 dan 60 degan bo'ldingizda, shunga men shu bahoni urdim. Yil 50 milliondan kelishiladi. 50 dan kelishiladi. Mashina kontaktiga javob mashina. Usta ko'rsatadi. Tushunmagan odam ustasi bilan ko'rsatib oladi. Og'a, sen nomeringizni bering. Bir mashina qiling. Mashina ko'p menda. Yo'q, bu yerda bir mashina. Nexia 1 ana. 35. Shuni ayting man, bu yerdagi mashinangizni biling. Nexia 1 35 million so'm, qancha yil bu? 2007 dan lyuks konditsioner. Sonus variant bor, Bu Dons variant. Donus variant. 1.5lik motor. Xo'p, 2015. 2015 yil. Usta bu mashinalar olib chiqibdi bu safar. 2015 lyuks konditsioner Kelishiladi. 60 millionga kelishasiz buni. Ba arg'isi Bu ham siznikimi? Kimında bu aynen 16. 16, 16. 16 mı? 6lik. Motorni holati. Salonni ichi borliq. 65 milyon. 65 million ang kelishiladi. Aytiladi, kelishiladi. 2 so'm, 3 so'm kelishiladi. Xo'p, usta 4 mashina aytdingiz. 4 sini bir nomer qo'ying. Qaysi biri ko'ngilga yoqsa egalari telefon uradi. Bundan boshqa mashinangiz bor ekan. 88lik 151 151 78 78. 78 78 ang. Ha, договор am bor. Договор ham chiqadi. Xo'p, og'a, savdosi basi. Договор ham chiqadi. Nov desangiz chiqib beradi ekan mana. Так, buni egasi biz sizmi og'a? Video olsa bo'ladi axir. Так, 12-yil. Eshik taqilladi. Kim ekan bu deydi-ku. Borlar qo'yilgan. Meni ko'rgan odam tak tak degan bloger desam biladi desa aytsa bo'ladi. Laqab olsak bo'ldi o'zi. Так, salonlarni ko'rdik. 12-yil. Так, bu Donus 116 ang. Lyuks konditsioner. Balonlar zo'r holatda ekan. Kraskasini сплошной bo'lmaganmi og'a? Bunda o'zi kraska yo'q, koleynida ham yo'q. Absolyut turadi. Absolyut родной dedi egasi. Xo'p, 8 ming yurgan. 12 138 ming yurgan. 11 11. 11 11. 12 da qo'yibdi-ku. Kuzov 12. Kuzov 12. Ha, shuni aytacakman-da. Sabab kuzovni ko'rib aytib ketaman. 11 ning oxiri 12 bo'ladi shunda. 12 12 deb turdim. Berun nomer Berun mashina Berunniki absolyut родной dedi. Shunda Beruniy mashina shu sabab men mashinalarni sotganda bilaman. Og'a, uzr, xafa bo'lmaysiz. Sabab Beruniy mashinalarida salgina defektlari bilan chiqadi-da. Oshini oshab, yoshini yashab mashina gazini bosmay degandan keyin chiqadi deb bilaman. Shuning uchun nima etmaysiz, bil. Ustasi bilan ko'rib kelishadilar, gaplashadilar siz bilan. Summa nima deb turibsiz usta bunga? 52 million kelishadi. 52 million kelishadi. Og'a, 45 ga tekizlasak? Yo'q. Naqdina bitmaydi. Xo'p, og'a, egasi, qolgan egasi siz bilan gaplashadi desa qolgan. Siz bilan nomerini bering og'a. 88lik 88 088 088 12 21. 12 21 ang. Xo'p, og'a, savdosi bersin. Keyingi mashina o'tamiz. Buni egasi bormi ekan? Olsa bo'ladi video ang. Buncha yil og'a? 16 mi? 16 motorni ko'rdik. Bu Donusmi? Donus variantda lyuks balonlar holati orqa taraf. Usta zanglarini chiq buni. Zanglari ishlangan. Yurgan пробег i 112. 16 пробег i 112 ming Donus 1.6 balonlari yomon emas. Zanglari ishlangan holatina ko'ra yaxshi. Shunda usta summani nima deb turibsizmi? Bu o'zi hamma kelishib qolgan 65 ga. Ustalar bir mashina 65 dan olganni o'tmaydilar. Bir og'izdan kelishdik 65 debmi? Xo'p, usta bir narsaga 65 deb turibsiz. Og'a, ben baho aytaman, axir to'g'ri keladi, to'g'ri kelmaydi telefon deysiz. Og'a, bu narsa 52 larga to'g'irlasak chiqib bo'ladi. To'g'ri kelmaydi. Necha so'radilar mashina? 58 so'radi, man pastga urib ketmazgan, lekin ba'zi mashina shuni пробег ina qarab, yoshina qarab tortib boradi ag'a. Ne aytmaysiz, bozor bu, har kim xohlaganini aytib beradi. Siz ham 100 aytib berasiz, men ham aytsam 10 million deb aytib beraman ag'a. Shuncha ag'a, siz bilan bog'lanish uchun nomer bering. Ba'zi baholaydilar 88 559 00 47. Xo'p ag'a, savdosi bersin. Tak, bu yana o'tamiz. Bu yoqda egalari bog'lanamiz. Videoni olsa bo'ladimi? Yo'qmi? Xo'p ag'a, savdosi bersin. O'sha yerda oxiridan keldik. 2-3 mashina tushib qoladi, oxirini yetib kelyapmiz. Video olsa bo'ladimi? Tak, 15-yil. Bu gibrid mi? Donosmi? 15-yil Donos. Salonni ichini ko'ramiz, balonlar holatini ko'ramiz. 15 Donos yurgan пробег ni usta? 240 ming. Baholarni nima deb turibsiz? 50 million deb turibmiz, 55 deb turibmiz, kelishamiz. 50 million deb turibmiz, 55 million deb turibsiz. Kelishiladi ona 55, 50 millionga tekizlashib ketadi. Xo'p, asa siz bilan nomerni ayting ag'a. 99. Zanglarinchi buni boshda. Zanglanishdan kapotni shu moshitlar kraskasi bor. Kapotda kraska bor elinda. Ha, elinda ko'rsatilganning kraska bor. 4 nerimda? Qalinlar. Qalinlarni, o shunday aytang, qalinlarni ishlangan ozgina. Xo'p, usta, summa nima dedingiz? 55 naqd bo'lsa 50 ga tekizlashadi. Kredit chiqib biladimi? Kredit yo'q, naqd o'tadi. Xo'p, ag'a, bog'lanish uchun sizga bir nomer ayting ag'a. 99 99 092 092 39 37. 39 37. Xo'p, ag'a, savdosi bersin. Keyingi mana oxirgi mashinalar ilishib qoladi, o'sha oxirgi mashinalar bo'lsa olamiz, shu bilan Nexia xatarni chiqamiz. Video olsa bo'ladimi? 10-yil, o'sha oxirgi mashina bo'lib qoladi, mana shu svetli mashina. 10-yil. Mana holati. Usta, ben deb bering. 10-yil, bu Donosmi? Sonos gibridmi? Ha, Donos tramblyor, ha? Sonos tramblyor. Ben Donos deb eshitdim ki. Tak, Sonos tramblyor da egasi. Usta, yurgan пробег i 177 ming. Summani nima deb turibsiz bunga? 38. 38 deb turibsiz. 30ga tekizlasak nechik bo'ladi ag'a? Bahasi necha so'radilar so'raganda? 35 bo'lsa berajaksiz. Xo'p, ag'a, siz bilan bog'lanish uchun 99 771 97 96. 99 771 97 96. To'g'ri aytdim. Xo'p, ag'a, savdosi bersin. Aziz obunachilar, oxirgi mashinam tushdi. Mashinaga aldanib qolmanglar, e'tibor bo'linglar. Tushunmasangizlar ustalar, mashina ustalari bilan galib olinglar. Bizlardan uzoqlashmanglar, sog' salomat bo'linglar. Bu xatoni bitiramiz, keyingi xatoga o'tamiz.